Chopar Krisaning sayohatlari Begzo PUBG Mobile kanali taqdim etadi. Serbo ovoz berdi. 4-qism. Qornim ochib ketdi. Aksiga olib hech narsa yo'q. Oy, o, mana o'lja-yu. Ushbu video YouTube'dagi TechSpecs kanalidan olindi. O, ye, obed keldi. Menga ham birinchi. Voy, qo'pol, go'r so'xta, ablah. Hali qarab tur, la'nati NPC. Aksiga olib droppi ham tushgan joyini qaranglar. Voy la'nati. Shunaqa ham joyga tushadimi? O'ylab ko'rish kerak. Agar men hozir olmasam, meni oldin chopib ketishadi. Tirmashib ko'rishim kerak. Ha, bu narsa meni qo'limdan keladi. Yo'q, endi men bu joyga ovoz bera olmayman. Qanaqa qilib PUBG'da bunaqa qilib chiqib ketish mumkin? Yaxshirog'i man. O'zi aslida musorga tutish niyatim yo'q edi-yu, no mayli, shunga muhtojman, tutib ko'rishim kerak. Bu yerda, oh, man izlagan AVM. Stop bola. Agarda sizlarga yer yuzidagi eng arzon va ishonchli UC xizmati kerak bo'lsa, Begzo UC xizmatini tavsiya etamiz. Negaki Begzo UC xizmatidagi narxlar shu qadar arzonki, hattoki bu UC narxlari sizning tushingizga ham kirmagan. UC ni qayerdan xarid qila olamiz a? Degan savolingizga javob, mana shu videoni описаниесida ссылка bor. Mana shu Begzo UC xizmati Telegram kanali, ya'ni Telegram kanali Telegramda joylashgan. O'tinglar, obuna bo'linglar va aksiyadagi UC larni sotib olinglar jigarlar. Hammaga omad. Man bu AVM bilan hammasini yer tishlataman. Qani, qattasanlar, krisalar? Bitta-bitta teraman sanlarni hali. Mana axir chopar krisa deb qo'yishibdi-yu. Hammangni kallangni sapchada chopib tashlayman. Oy, mana krisalar kelishyapti. Alish, kara-karani bilasanmi? Ha, bilaman. Qani menga aytib berchi. 2 kere 2 6, 3 kere 3 4, 3 kere 5 7, 3 kere 6 9. Voy jalodlar, bularni kriza desam, kara-karani ham bilmas ekan ro'yxatni ham. Voy, bularni otib tashlash kerak. Voy, Молодец. ahmoq. Zo'r. 5 ta ol, sen prezident bo'lasan. Voy ahmola, bu ketishing desam mol doktori ham bo'lolmaysan u. Ma, o'lib ketmaysan undan ko'ra. 27 ga 15 qo'ychi, nechi? 20 men qo'shsak 6 bo'ladi. Voy, mani miyam ishlamay qoldi. Voy, nima bo'ldi? Smert. Mazzami sizlarga? Maktabni koridorda bitirgan bular. E, чё-то nimadir не то? Voy, men bu nima qilmoqchi? Dropni shipirmoqchimi? Menimcha, mana bunday qo'ysam yiqilib ketmasa kerak. Oh, ana. Chetdi. Bu krisa mani musorkamni tutmoqchiga o'xshayapti. Ha, ma. Voy, buni ichida boshda yo sarpo bor ekan. Voy, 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 nima bo'lyapti? Voy. Sanlar mani musorkamni chopolmaysanlar. Ha. Chopib ham ko'rlaringchi. Voy, mana bu jinniroq emasmi? Чё-то nimadir не то. Drop tushishi kerak edi-yu. Qayerga ketib qoldi o'zi? Menimcha, ular drop tashladimikin? Ay, e, mani miyam чувствовать qilmayapti. Qani drop? Dropni tushingda ko'r. Ha, sanga. Ma, ol. E, drop mana-yu. Menimcha, bug bo'ldi o'xshaydi. Har doimgidek qaynonam meni juda ham yaxshi ko'radi. Boshdan oyoq sarpo bo'lsa kerak buni ichida. Ha, har doimgidek kaska, branjilet, etik, oy, o, u granatalarni zo'ri-yu. Bugun maza qilib granata bazm qilar ekanmiz de. Ha, hozir men yo'limdan chiqqanni boplayman. Ha, hech kim ko'rinmayaptimi? Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tolmayman a. Manzil uzoq, eshagim oriq, yetolmayman a. Iye, mana birinchi o'lja. Salom, qalaysan? Menga ham bitta ikkita granata ber, muncha ko'p. Bekorlarni 5tasini aytibsan. Ha, yaxshilikcha bermaysanmi hali? Ha, hali ham bermaysanmi? Voy onasini emsin. Battar bo'l. Yo'q, otmanglar. Iye, robotmisan ukam? Nima? Man tiriman. Iye. San esa mani granatamni ta'mini tatib ko'r. Ma, ol jallod. Yo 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 yo. Na, bu kopeyka. Birinchisini kunini bitirdik. Endi navbat keyingilariga. Maza qilib kayf qilib. Voy, bu kim bo'ldi? Qoch, man, kim man? Man drop egasiman. Manga hech qaysing teng kelolmaysan. Hattoki seni ham yerda ishlataman. Nima? Manimi? Ha, sani aytyapman, jallod. Man seni so'yaman. Ha, yo'q, ukam. Qani qo'lingdan nima kelarkin? Man buni xohlaysanmi? Ha, xohlayman. Ma unda, sanga подарка. Yo, ma hammasini ol. Tug'ilgan kuningga. Ana endi salyut otiladi. Qochib qol. Eslatib o'tamiz. Bu yerda hamma narsa fizikaga qarshi. Videoga like bosib qo'yishni unutmang. Kunlarning birida ultra крыса devorda yurayotgan ekan. Man o'rgimchayman. Man devorda yura olmayman. Bu tomonda esa boshqa bir крыса ketayotgan edi. Nimaga hamma yoq крыса bo'lib yotibdi desanglar, bu axir крыса lar qishlog'i-yu. Ukam, yo'lingda adashib qoldingmi? Ko'zingga ko'rinmaymanmi? Nima, biz shunchalik kichkinamizmi? Akalar, meni kechiringlar, men adashib ketdim. Ha, yo'q, sen buni atayin qilding. Seni kimdir kaltaklash kerak. Yo, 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 shart emas. Yo, qarshilik qilma. Men seni hozir boplayman. Ha, hozir biz hozir ajoyib va mazali quymoq qilamiz. Bak bo'ptimi? Bo'q, rasvo qildi Uztelecom. Ha, endi nima deysizlar, o'rtoqlar? Multfilm qilib tashlashganda. Viktor ham to'r bo'lib ketdi-ya. Mana mani tovam. Iye. Voy, sharmanda, sharmanda bo'ldim. Voy, usholmadim, sharmanda. U, u, ushlab olish kerak. Yaxshi imkoniyat. Aka, buni nima qilasiz? Shart emas. Yo'q, kerak emas. Voy, onasini yemsin. Sharmanda bo'lib ketdim-a. Aka, ishonmayapsizmi? Hozir men sizga yordam beraveraman. Ha, mana shu kerakmidi? Mana. Mana sizga. Shuni ishonmayapmidingiz? Ha, men usholayman. Mana, oling. O, rahmat. Dovdi. Yo, yo, yo. Voy, mana bu крыса ni kallasini qattiqligini, butun boshli tovani qayirib yubordi-ya. Va, dovdirlar, munchalar ham kulgulisanlar, komediya qilib tashladilaring. O, muncha ham kulguli. Kulurib kayf qilyapman. Voy, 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 shart, shart emas. Qochib qolish kerak. Men bir mushukka yaraysanmi o'zi? Voy. Ey, tirikmisan? Voy, o'lib ketdi bechora. Uh, yaxshi odam edi. No, lekin bizaga kerak emas. E? E? Nimaga? Qanaqa qilib? Qanaqa qilib? Voy, yo'q. Endi tomosha qil, ukam. Qarab tur. Qushcha uchib chiqadi. Xullas, o'rtoqlar, shu yerda Chopar крыса serialining 4-qismi ham tugaganligi haqida afsuski e'lon qilmoqchimiz. Agarda serialimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosing, kanalimizga esa obuna bo'ling. Bizlar esa serialning yangi qismini tezroq YouTube'ga yuklashga va'da beramiz. Ovoz berdi Sarbo. Ovoz, mikrofon, kontent bor. Agar yoqib tushsa, qani like bos bor. Farqi yo'q, dil, поделиться qil. O'rtoqlarga jo'natvosin bir balo.